Assalomu alaykum. Men bugun sizlarga foydalanuvchilar eng ko'p uchraydigan muammolarga qanday chang yutgich yechim berishni olishini ko'rsatib o'tmoqchiman. Tozalash haqida gap ketganda, ko'pchiligimiz bir nechta muammolarga duch kelamiz. Birinchi muammo chang yig'uvchi idish tez to'lib qolishi. Ikkinchisi qalin gilamlarda yaxshi tozalay olmaslik. Uchinchisi esa chang yutgich orqasidan changlar chiqarib yuborishi. Bularning barchasiga LG chang yutgichi yechim bera oladi. Ko'rishingiz mumkin, LG chang yutgichlarida kompressor, changlarni presslash tizimi mavjud. Birinchidan, bu vaqtni tejaydi. Har safar tozalashdan keyin idishni bo'shatish shart emas. Chunki kompressor sizga ko'proq changlarni idishga sig'dirishga yordam beradi. Ikkinchidan, idishni tozalashda havodagi changlar chiqib ketmaydi. Bu allergiya bilan og'rigan odamlar uchun ayniqsa muhimdir. Ushbu LG chang yutgichimizda Sanipunch nasadkasi mavjud bo'lib, har qanday qalinlikdagi gilamlarni vibratsiya qilish orqali tozalaydi. Undan tashqari, ushbu chang yutgichimizda turboshotkali nasadkasi mavjud. Ushbu nasadka faqatgina changlarni emas, balki uy hayvonlaridan tushgan tuklarni ham tozalash imkoniyatiga ega. Yuqori samarali HEPA 14 filtri zararli chang zarralarini ushlab qoladi va hamisha chang yutgich orqasidan toza havo chiqishini ta'minlaydi. LG mahsulotlari to'g'risida qanday muammolaringiz bo'lsa, albatta izohlarga qoldiring. Biz albatta yechim beramiz.